ta'lim uchun pul tiking. Millat ziyoli bo'lishligi shart. Bu millat qora mehnat qilishga loyiq millat emas. Ukalarimiz, akalarimiz eng yaxshi yo'llarda o'qisin. Bu va'da Alloh taolo o'zini kalomida bu narsani va'da bergan. Osmondagi bolalar. Alloh taolaning va'dasi bor. Bu va'da bugun biz Najot ta'limda ham doim xayriya ta'lim loyihalarini qilsak, men va'daga ishonib qilaman deb aytaman. Meni o'sha va'dadan boshqa birorta tuyg'u o'rnini turg'iza olmaydi, aynan o'sha ishlar bo'yicha. Ya'ni bu va'da nimadan iborat edi? Alloh taolaning va'dasi bor. Agar birni bersang, 10 qilib qaytaraman deb. Kamida 10 bo'lib keladi va bugun men tadbirkor insonlardan, puli bor insonlardan, mulkdor insonlardan iltimos qilgan bo'lardimki, ta'lim uchun pul tiking, ta'lim uchun pul tiking, ta'lim uchun pul tiking. Millat ziyoli bo'lishligi shart, millat o'qmishli bo'lishligi shart. Bu millat qora mehnat qilishga loyiq millat emas. Bu millat yuqori millat, ya'ni avvali yaxshi bo'lgan va buguni va ertasi ham yaxshi bo'lishi kerak. Buning uchun biz har doim o'qishimiz kerak. Eng yaxshi joylarda o'qisin farzandlarimiz, ukalarimiz, akalarimiz eng yaxshi joylarda o'qisin. Sizi jiyaningiz bordir, sizi ukangiz bordir, sizi qo'shningiz bordir. Bugun eng kamida ularni o'qish uchun qarz bering. Eng kamida qarz bering yoki xayriya qiling. Men sizga va'da beraman. Agar niyatingiz to'g'ri bo'lsa, agar bu narsa Alloh rizoligi uchun bo'lsa, u sizga eng kamida 10 barobar bo'lib qaytadi. Bu va'da Alloh taolo o'zini kalomida bu narsani va'da bergan. Osmondagi bolalar.